Assalamu aleyküm dostlar. Yine dolzarp mavzuda suhbatimiz devam ettiramız. Odamlar uchun juda ham ajablanarli bo'ladi. Odamlar katta-katta narsalarni gapiradi, ya'ni katta global narsalarni gapiradi, yangi narsalarni gapiradi. Mahmudjon Qo'chqorov bitta odamni ushladimi, chaynaveradi, mana Jahongir Muhammadga ba'zida o'zini rahmiman deb ketadi. Çünkü men onu chaynayotgan deymanda xuddi boshqalarning ko'zida aslida unaqa emas. Men gapirmaslar olami bilan ishlagan olimman, ya'ni gapirmaslar olamini gapirtirib, o'sha kristallarni gapirtirib, uni yangi mexanizmlarni aniqlagan olimman. Maqtanyapti desalar ham bo'laveradi. Ya'ni yangi mexanizm bu juda ham muhim narsada dunyoda birinchi bo'ldi. Ana shu yangi mexanizmda, ya'ni modelni kristallarda, ionik kristallarda elektron ta'sirida past energiyali elektron ta'sirida juda ham katta Klonsk vizirlarni kuzatganman va bu taxmin bor edi boshqalarda, men uni ham aytaman. Va bu taxmin yoki bu nazariy gipotezalar bor edi, lekin amaliyotda men o'sha narsani birinchi marta kuzatganman va unga to'g'ri tushuntirish berganman. Ko'p zaryadli ionlarga nisbatan undan minglab barobar kichkina massasi yoki energiyasi kichkina bo'lgan elektronlarni qanaqa samaraliligi. Ya'ni igna nimani laborantni ignasi kuchliroq haligi devni bolg'asidan-da, ko'ryapsizlarmi gapni? Xuddi shunaqa. Devni bolg'asi ion bo'ladigan bo'lsa, laborantni shu kichkinagina ignasi o'ldirib qo'yadi yoki chayonni zahri degandek. Endi Jahongir Muhammadni nima uchun men tanlaganman? Birinchidan, Jahongir Muhammad aqlli odam, to'g'risini aytaman. Tan olinadi o'zbek jamiyatining asosida. 118 bo'libdi. Kechagina 113 deydimi, qancha edi? Mana 8 soatda 44 ming. Mendan yuzlab barobar ko'p ko'radi. Qandini olsin. Mana bu yerda Amir Temurda 3ta qit'ani egasi degan nima ham bor. 3ta xalqi bor edi-ku, 3ta xalqa bu odamlar aytadi, har xil tushuntirishadi. Meni tushunimcha o'sha paytda dunyoga ma'lum bo'lgan qit'alar Yevrosiyo, Afrika va Amerika edi, uchalasining egasi. Amerika hatto Amir Temurni Katta Hindiston o'zini hukmdor deb bilgan. Amir Temurni Beruniy tushida ko'rgan bir narsa bo'lmagan gap. Buni juda yaxshi bilishgan. Bu haqda yana bir gaplashamiz. Endi bu yerda xatosi nimadan iborat? Kim prezident etdi, lekin mana bu yerda eng muhim narsa haqida gapirdi. Bu yerda o'sha Jaloliddin Manguberdi, bizning qahramonimiz, bizning idealimiz, kak budda haqida gap ketyapti. Xabarlaring bor, oldingi videolarda men aytdimki, Jahongir Muhammad Jaloliddin Manguberdini ma'nosi shunaqa keladiki, o'zini jonini saqlagan bir qo'rqoq ichra qahramon emas deydi. O'zi odam o'zini o'ylash kerak, oilasini o'ylash kerak, qolgani bekor degan gaplarni o'zlari gapirgan. Shunga keyin kontekstda, demak, nima to'g'ri ish qilayotganda prezident qizlarini, kuyovlarini o'ylayapti. Singapurga borgani bu shunchaki PR ekan deb turib, bularni o'zimdan emas, bu kishini fikri va prezident harakatlarida men fikr chiqardim-da, bu bir, u ham emas. Endi Jaloliddin Manguberdini qahramon qilib ko'tarish xato ekanligini men birinchi gapirganman desam, nimaga buncha birinchi deysiz? Bu juda ham muhim. Birinchi bo'lib men fosh qilganman. Hozir nima uchun birinchi fosh qilganligi muhim ekanligini bildiramanda. Endi bu kishi ham aytdiki, Jaloliddin Manguberdini tanqid qilishdi. Lekin u katnik kontekstda emas, yana qaytarib aytaman. Uni kino qilib qahramon qilishi noto'g'rilikda bitta nuqtai nazardan, ya'ni bitta kontekstda, ya'ni uning har qanday ertaklarining oxirida adolat g'alaba qozonadi, yaxshilik g'alaba qozonadi, ijobiy qahramon g'alaba qozonadi va bu uni ko'rgan, eshitgan, ko'rgan, o'qiganlar uchun ijobiy qahramon adolatga ishonch uyg'otish kerakda. Har qanaqa jamiyat, u diniy jamiyat bo'ladimi, konstitutsion dunyoviy jamiyat bo'ladimi, ular uchun insonning adolat degan Xudo tomonidan yozilgan
programma bordi. Ana shu adolat uchungina inson kurashadi. Faqat nafsi uchun emas. Insonni hayvondan farqi shu. Endi bu kishi aytayaptiki, oldin o'zini o'ylash kerak va oilasini o'ylash. Qolgani bekor degani absurd deb aytildi, chunki u millatni qahramon, millat uchun millatni birinchi o'ringa qo'yadi-da. O'taligi o'sha Singapurda prezidenti ko'rsa, o'zining yaqinlarini qamash mantiqsiz deb bo'ladi-da Jahongir Muhammadning gapidan kelib chiqsa. Endi bu gapni gapirgandan keyin bu kishi o'zini to'g'rilayaptilar. Bu fikrini to'g'rilab, xatosini to'g'rilagan deb bo'lyapti. Men uni qahramonligini tan olaman. Boshqa deyapti. Lekin bu yerda oxirigacha ochilmayapti. Bu yerda xatosi nimadan iborat? Aytayaptiki, juda ham qiziq. Aytayaptiki, bu natijasidan ishi yo'q bu hukumatni deyapti. Ya'ni o'shani keyin oxirganda o'ylash kerak edi. Meni gapimda aytayapti-ku, lekin uni boshqacha talqin qilyapti. Qahramonni uni tanlab noto'g'ri qilishgan oxirida dramatik ijobiy qaror xuddi meni gapimni gapiryapti boshqacha qilib. Edi bunga xulosa qilyaptiki, hukumat hukumat farqi yo'q natijasi bilan. Yo'q, fortistlar, dashnoqlishlar, Jahongir aka. Juda ham siz aytgandek farqi yo'q. Nima qilsak bo'ldi? Yo'q, ularning mafkurasi bor. Ularning mafkurasi turkiy millatda, o'sha panturkizmdan kirib kelganda hali ham o'sha panturkizm bo'yicha ketyapti. Turkiylarga qarshi, turkiylar tarixi, ularni xalqini qirish, dashnoqizm deb o'ylayapti. Unaqa emas. Ular uchun bu xalqni manqurt qilish. Masalan, 32 yildan beri jahon standartiga yo na balon na Amerika sistemaga o'tmasligiga nima xalaqit beradi? Hech qanaqa pul kerak emas. Bu bir brak kadrlar chiqaryapti. Bizda masalan, eng ko'p kadrlar dunyoda nima talab qiladi? IT. IT bizda Sovet Ittifoqida rivojlanmagan. Buning sababi ham bor. Bu ideologiya shundan iboratki, agar IT, ya'ni informatsion texnologiyani yuborsak, rivojlantirsak, odamlar aqllarini ishlatmaydigan bo'lib qoladi degan deb kompartiya buni to'sgan. Bu bir. Ikkinchi obyektiv sababi biz rejali, ya'ni planli iqtisodiyot bo'lgan Sovet Ittifoqida. Bozor iqtisodiyoti bo'lmagan. Demak, planli iqtisodiyotdagi iqtisodchilar butunlay boshqacha, iqtisodchi kerak bo'lmagan deyarli, buxgalterlar bor edi. Uchinchidan, xususiy biznes bo'lmagan Sovet Ittifoqida. Ya'ni biznes bilimlari ham bo'lmagan, xususiy biznes. Xususiy banklar ham bo'lmagan, xususiy biznes ham bo'lmagan. Demak, biznes menejment degan eng ko'p ishlatadigan o'sha menejerlar, xususiy biznesda rahbarlari, biznesni tashkil qiladigan, bozorga raqobat boshqalar, unaqa ilm beradigan mutaxassislar bizda yo'q bo'lmagan. Iqtisodchilar bo'lmagan bozor iqtisodiyotiga mos keladigan. Ularni ustozi ham bilmagan. Demak, IT ham bo'lmagan. Mana shu Amerikaning o'zida ham 15-20% IT ish o'rinlari har yili oshadi dunyo bo'yicha. Demak, eng kerakli iqtisodiyotchi, menejer, bankir, ana shu narsalar bizda yo'q. Hech bo'lmasa shularni jahon standarti bo'yicha shundaycha olish kerakmi? Bularda yo'q-ku, tupoy-ku hammasi. Uzr, lekin tupoy hammasi, ilmsiz. Buni sizlar bilmaydi deb o'ylaysizmi? Ularga baribir hukumatga yo'q, aynan o'zbekni bolasi mana shaxmatdan chempion bo'lib ketayotgan sal nimaga yoki shamda dars tayyorlagan bolalar 5ta matematikadan 6 medal o'tgan yili ximiyadan bitta 6 medal eng qiyin fanlardan olyapti. Bu o'zbekni bolasiga sal sharoit qilib bersa dunyoni odobdan tartibda tashlashini juda yaxshi biladi. Forsistlar, dashnoqistlar, arabistlar, urusistlar. O'shaning uchun ularni qahramon darajasida, ideya darajasida bankrotlamoqchi. Seni qahramon hech narsaga erishmagan deyapti. Sizni gapingiz undan o'tib tushdi. O'zi oilasini o'zini o'ylash kerak edi-da. Oilasini ham o'ldirdi, o'zini ham o'ldirdi. O'zi ham yashirib yotuvdi, ushlab ketib o'ldirdi dedi. Yo'q, bunaqa emas. Siz noto'g'ri tushuntirdingiz. Endi hozir to'g'rilab qo'ydingiz bu gapni. Rahmat Jahongir aka, mana shu xatoingizni tan olganingiz uchun. Endi albatta Mahmudjon Qo'chqorov aytganchi demaysiz, xorazmlik do'stlar dedingiz. Xorazm do'stlar meni gapimdan keyin sizga chiqishga. Lekin yana bitta prinsipial xato qilyapsiz-da hozir Jahongir aka. Siz aytyapsizki, bu hukumatga baribir natijasi kinoni olaveradi u qahramon. Yo'q, aynan men boshidan aytdim. Aynan Jaloliddin Manguberdi Temurni emas, Jaloliddin Manguberdini qahramon qilib ko'tarishi, seni qahramoning qanaqa nimaga natijaga erishibdi? Hech narsaga erishmadi. Xuddi nimani Alloqulov Xidir Nazar professor xarizmatik shunaqa o'zini nimasini haqqini hattoki 10 darajasida talab qiladigan kurashchi odam hatto bitta registratsiya qila olmadi. Sen qayoqqa borasan partiya tuzaman deb o'ylab yurganlarga-da endi bu. Dumbangni qis deydi u. Seni qahramoning Jaloliddin nimaga erishgan?
Ya bu hazır ki çıkan onu hemen yine hiç de saklama o şey Farsistler o şey Daşnakistler o şey Urusistler Arabistler tergide sıkına yatıyor diyen sıkamaz sıkına yatıyor desem bu muzlatı bu oluyor özümüz gezmiz yerim. Yani hali yapma keleylik o şey lider bilimlilerde akıllılarda milletperverlerde çık yok olursa Mahmutcan Koçkar Koçkan real alımlarda onu ge sahte alımlarda real vatanperverlerde onu ge sadıklarını aldı ki yok olsa hutta ne desem bana o şey iktidai cemaada lider fakat özün cemaasının en küçüller en akıllıların rakabat sıfatı yok genelde başka cemaalar yengilip özün yam dümbes asıl gendi o neticesi ne başka cemaalar gelip yengsel ne kadar onları resurslarını alır teritoriyasını alır da onları da oğlu ediyken cöylen yengeli olur. Şunu da kan bizi resurslarda alı yaptı 90% gezimizdi 10% kaldı. Hagen nesilerdi. İyi ucunda şunu kan biri bulduk ve hemen nesilerdi. Çünkü bunlar aynen özlerinin lavazımı için bu halkından hiç kanaka alakası yok. Aldığın prezident kayısı avladı Özbekistan'da yaşıyor. Biri Amerika'da, biri Angliya'da, yine başkası başka cöyde. Hiç kayısı Özbekistan bilen özünü geleceğini bağlamaydı. Bu millet bilen ne tili bir, ne medeniyeti bir, ne milleti bir, ne kadriyetleri bir. Ana şunun için hem bunlar bu millette bolaları ilimli bulmasın deyip Taşkulluk koşuyan Farsist kop koyardı. Bu sartaroş derecesi ilimsizdi. O sartaroş çıkıyor ki havas kılaman diye yürüyordu. Can sen de artık öt kızı dümbül deyip yazsamam. Yani o dümbül de genim yok. Ben ne dedim? İnsaniyatın min yıllık arzusu emelge açtı. Yani bugün indi bir pul yukarı sıfatlı ilim alış mümkün online'da. Fakat Özbekçeleştirip koşuyor. Yani Özbekçeleştirip online'da ilim alış mümkün. Lakin onunla diplom vermesi işle almaydı. Diplomda litsenziyelaş gerek Özbekistan ve onunla litsenziyelaş tanı gerek dünya tanı alırdı. O online'da bulan başka onlar. 100% 100% nömede online'da 100% suni intelekt. AI. Yani o domlanı görmeydi, başka görmeydi. Hatta o indi ki yeni baskısı ötkenden ki hali ki nöme beradik o. YouTube beradik o. YouTube ona printer de sen bakalavr degen printer nömeri bilen çıkardı. O avtomatik ki bu nömer nöme geyem çıkardı. Özbekistan Talim Ali Talim Vazirliği de. Ve Özbekistan bunu hükümet derecesinde lisenziyeledi. Her bitti. Mesela milyon ta adam Rusya'da bakalavr buldu. İşten taşkara uşa kuruçu, spiruçiler. Akıllı bollar cüdeyem ki. Fakat prosta ay üyede şaraiti yok. Singlisi başkası nima kontrakı okuş tahalamak. Oşlar Rusya'da yürüp işte yaptı. Cüdeyem akıllı bollar. Hem vicdanlı bollar. Anaşlar nima aldı? Diploma aldı. Bu avtomatik bizden registrasyonu bile dünyaga uşa Soros, Zapros kısa. Misal için nima deydi? Naturalni tasdiqlaydiku nima deydi uni o'zbekchasiga ish qilib tan oldirish kerak bo'lganda kompyuterdan zapros qilib xuddi pasportni tekshiradi chet elda o'shanda diplomni ham tekshiraveradi u OTMdan ham ko'ra bu oson chunki onlaynda i uni programmasi eng top 100 talik ishchimiz yoki 10 talikka kirgan üniversitelerde programması bu için bunlar. Demek onu bilemeyen hakiki bir mutakas. Bunlar aynen parakurlar çıkar yaptı, ilimsizler çıkar yaptı ve bırak bak kadırlar çıkar yaptı. Bunu siz öyle eski Cihangir'e ular bilmeydi, düşünmeydi. Ben 2000. Yılda daklatırken Kanada'da The Role of Distance Education in the Republic of Uzbekistan dedim ben. Uşanda düşünürken ben bizde yaşlar ko bu okuş kere bizde sadiyat mutaxassislar yo'q, IT mutaxassisi yo'q, biznes mutaxassislari yo'q. Mana shu Kanada yo Amerika yo boshqa rivojlanganlarni olib turib biz onlaynda o'qitsak, bizga juda ham katta imkoniyat desam, ha sizlarda kompyuter yo'q, internet kam u deb savol berganda, u ta'limga sarflanadigan byudjetning bir necha foizini o'sha texnik vositalarga sarflasa bo'ldi, u muammo emas degan. Hozir hammada bor, telefonda ham qilaveradi bu narsani. Xo'sh, hech qanaqa to'siq qolmadi. Siz o'ylaysizki, ular bilmaydi deysizmi? Juda yaxshi biladi. O'zbekni bilimli bo'lishini xohlamaydi. Mana Mahmudjon Qo'chqorov olim uryapti peshonasiga. Dumbillar. Mana buni meni
inkor qilib fosh qil deyapman. O'zingiz ham mana chiqa olasizmi? Fosh qila olasizmi bironta gapingiz? Mana bu tilshunoslik bo'yicha ilmingiz yo'q, bilmaysiz dedingiz. Mana gap, mana fikringiz, nazariyangizda mana bu joyi mantiqqa to'g'ri kelmaydi yoki tajribadan o'tmadi. Ko'targanda h chiqmaydi, ichaqda i bo'lmaydi. Yoki bo'lmasa tiqilganda q bo'lmaydi. Va hokazo. Shunaqa qilib meni nazariyamni fosh qiling yoki monotil forscha aynan. Monotil ruscha. Monotil monosöz arabcha. Monosöz deb ayting. Любой turkiy ekanligini isbotlayman. Endi bu gapingiz noto'g'ri. Hukumatga baribir u natijasi. Baribir emas, aynan teskarisini qiladi. Bu eng kuchli dunyoda eng boy yashaydigan bu xalqni eng qambog'al. Bunu bobolari, jahon sivilizatsiyasining asoschilari, matematikani, abstrakt fikrlashni asoschilari, tilni asoschilari, dinni asoschilari, davlatchilikni asoschilarini qulga aylantirib qo'ydi-ku bu forsislar, dashloqislar, o'rislar, arabislar. Endi o'shalar bilan men kurashyapman. Siz hatto meni nomim tilga ham olmaysiz-da. Endi ko'pchilik sizga yozgan bo'lsa kerak-da, Jalolni menga berdi, nimaga bunaqa oldim o'zbeklarni qo'ydigan deb ham aytdim-ku. Jalolni menga berdi, biz qahramon desak, siz uni qo'rqoqqa chiqarib qo'yapsiz desangiz, endi ularni davlinasiga javob beryapsiz. Lekin bu asli Mahmudjon Qo'chqorov savol. Endi hozir mana shu yerda ham xato qilyapsiz, hukumatga baribir. Uni oqlayapsiz, hukumatga baribir. Xuddi nekompetentness, ya'ni salohiyatsizligi ularni aybini kamaytiradi. Agar o'sha ertaga xalq sud qilsa, o'sha ta'lim vaziri Toshqulovni Toshqulov endi shukr bilan toshbo'ron qilsa endi sudda. Dumbil, nimaga sen Jahonstandagi na balonga o'tkizding, OTMda 32 yildan beri savodsiz brak kadrlar chiqarding. Agar dehqon 1 yil brak urug' ekib, brak kartoshka chiqarsa qancha achinadi. U odamlarni umrini o'tkizib yubording-ku, dumbil, poraxo'r ilmsizlarni chiqarib. Degan savol bo'lsa, men bilmadim, aqlim yo'q edi desa aybi kamayadi. O'shanchi men aytdim, dumbil dedim. Insoniyatning 1000 yillik orzusi ushlandi, ya'ni bepul sifatli ta'lim olish davri boshlandi. Uni anglamaslik tanballikdir dedim. Keyin undan keyin yozdim. Ta'lim vaziri bu narsani anglamadi. Uchinchi xulosa u tanbal dedim. Demak, men tanbalman desa aybi kamayadi. Tushunmaganman, men aqlimsiz, sartarosh darajasiman desa sal aybi yengillashadi. Lekin bilib turib, men o'zbek bilimli bo'lib qolmasin deb qilmaganmiz deb ochig'ini tan olsa, u millatning dushmani sifatida bir umrga qamaladi, hech bo'lmasa. Biz otib boshqa qilmaymiz. Demak, mana bu yerda siz xatoingiz, hukumatga baribir, ya'ni bu shu hukumatni siyosati baribir bu natijasi bilan ishi yo'q. Aynan natijasi minus bo'lish kerak. Maxsus qilinadi odamlar sovqatiriladi. Maxsus oyligini osqinlar bir-biridan pora olsin, poraxo'r bo'lsin, keyin katta o'g'rilarni, kichkina o'g'rilar asudit qilmasin, ya'ni ularga nafrat ko'zi bilan qaramasin. Ya'ni katta o'g'rilar o'g'ri jamiyatida o'zini xavfsiz qiladi. Faras qilaylik, u toza dindorlar jamiyatida bo'lsa ham ular gapiradi. O'shaning uchun soxta dindorlarni olib chiqib qo'yadi. Ular agar demokratik Amerika qo'shgan demokratik jamiyatda ham unaqa gazsiz manaqa qilsa, ular yana gapiradi, ko'chaga chiqib ketadi. Unisi ham bunisi ham kerak emas-da. Axloqsiz, ilmsiz, manqurt, sotqin, poraxo'rlardan iborat bo'lgan jamiyatda katta o'g'rilar o'zlarini baliqdek suvda suzganda erkin his qiladi. Havas qiladi, любая бизнес хороша. Havas qil, duxing bormi? Sen ham katta o'g'ri bo'l, katta biznes bo'l. O'shaning uchun xalqni ideologiya darajasida seni qahramoning kim u, sen kim bo'larding? Indamasdan malaylik qilaver, yo bizni tagimizga yot, yo chetga ket, Rossiyaga ketib ishla deydi. Mana gap qayerda? Mana hozir Jahongir Muhammadni gaplarini qo'yib beraman. Avvalo bitta narsani shu yerda tushuncha qilib ketmoqchi edim. Bugungi suhbatimda Jaloliddin Mangu berdi haqida gapirganini ba'zilar noto'g'ri tushungan. Yoki men noto'g'ri tushuntirgan bo'lishi mumkin. Men qayta aytdim, Jaloliddin shaxsi haqida gap yo'q, qahramonligi haqida gap yo'q. U sarkarda bo'lgan, u qahramon bo'lgan. Tariximizdagi eng buyuk sarkardalardan bittasi. Ammo lekin bugungi hukumat uni ideal qilib ko'rsatyapti. Ya'ni
bugungi yoshlarni hammasini orzusidagi shaxs qilib ko'rsatyapti. Mana shu yerda eslatmoqchiman, mana Karimov Amir Temurni shunday qilib ko'rsatgan edi. Bular endi Jaloliddinni o'z siyosatlarida ishlatishmoqchi, ishlatishyapti ham. Buni filmlar oldi, hamma joyda Jaloliddin, hatto Xorazmda uni oldingi kichkinaroq haykallarni o'rniga katta hashamatli haykallarni qo'yib, hamma joyda xullas urilma. Ya'ni bu hukumatning siyosati. Mana shu yerda aytmoqchiman, hukumat noto'g'ri idealni targ'ib qilyapti. Ya'ni bir qahramonni siz xalqqa beradigan bo'lsangiz, u qahramonning natijasi bo'lishi kerak. Oxir oqibatda natijasi yaxshi bo'lishi kerak. Men shuni aytdim. Uni ko'p jang qilgan. Millatlarga qarshi kuchli janglar qilgan katta qahramon. Ammo lekin natijasida o'z oilasini cho'ktirgan va borib o'sha kurdlarni uyda yashiringan yerda ushlab olib o'ldirishgan. Natija ko'ryapsizmi? Natija ideal emas. Men demoqchimanki, bir qahramonni ideal qilish kerakki, unga ergashgan odamlar haqiqatdan natijaga erishsin. Bu hukumat xuddiki ataylab tanlaganga o'xshayapti. Natija bilan ishimiz yo'q. Natija nima bo'lsa bo'ladi, lekin bugun mana shu hozirgi holat bilan ishimiz degan narsa. Shuning uchun ham to'g'ri tushuninglar. Men Jaloliddinni deylik yomonlayotganim yo'q. Ayniqsa Xorazmlik do'stlarimiz yozyapti. To'g'ri, masalan samarqandliklar ba'zan Amir Temurni himoya qilgandek Xorazm. Bu yerda Xorazm, Samarqand degan gap yo'q, Jahongir aka. Bu yerda konteksti, hamma narsa konteksti. Ya'ni uning oxirida qurbon bo'lishi ham o'zining jonini saqlab qolish uchun emas, millat uchun kurashgan. O'sha yerda to'g'rilab qo'yib, o'sha sotqinlarni, masalan, hozirgi farsistlarni, hozir mana dashnoqlislar, arabistlar qanaqa bizga zarar yetkazgan bo'lsa, o'sha paytda ham bizning milliy mafkuramizga, turkiyligimizga dushman bo'lganlar Jalolimni sotganligi haqida xulosa qilinsa, va hozir bugun ham shu narsa davom etyapti. O'shaning uchun biz o'zimizni o'nglaganimiz yo'q, hali ham biz bosqinchilardan yengilganimiz yo'q. Demak, biz hali ham kurashimiz kerak ana shularga qarshi deb turib, xulosani to'g'rilab qo'ysa ham bo'laveradi aslida. Xulosani ham to'g'rilashmaganda bular mana gap qayerda. Qolgani meni fikrlarim, noto'g'ri ekanligi, o'sha ijobiy qahramon albatta yengish orqali tomoshabinlarda yo o'quvchilarda adolatga ishonchini oshirish kerak edi. Lekin hozirgi bizning jamiyatda, mana adolatsizlik jamiyatida undan ham to'g'ri foydalanish mumkin. Hattoki shuni ham kontekstini to'g'rilab turib foydalanish mumkin. Mana Jaloliddin Manguberdi bizni ozod qilmagani sababi mana bunaqa sotqinlar tufayli mana qo'lga tushgan. U ozod qilmoqchi edi. Agar o'sha sotqinlar sotib qo'yib mo'g'ullarga ko'rsatib qo'ymaganda, albatta sotqinliklar bo'lmasa uni topib kela olmas. Bunaqa emas. Hozir ham o'sha sotqinlar tufayli biz gazimizni o'zimiz egallik qila olmayapmiz. Bolalarimiz mana Rashidov davrida kimyo paxtaning dalasida katta bo'ldi. Karimov davrida terrorist bo'ldi eng toza xalqimiz. Dashnoqlar o'ldirishdi. 37 yilda sotqinlar, masalan, G'ofur g'ulomlar nimalarni bizni ziyolilarni danos qilishdi yoki palonchilar, pistonchilar. Hozir ham hech qanaqa o'zgarish bo'lgan yo'q. Mana u ma'muriyatdan bu ma'muriyatga va u ma'muriyatdan bu ma'muriyatga o'tishi bu faqatgina klanlar almashishi. Narigi ma'muriyat davrida qamalganlarni bu ma'muriyatlar ma'muriyatni liderlari chiqarib olib o'zlariga sodiqlar tayyorladi. Chunki qamoqdan chiqqandan keyin u hech narsaga, liboy narsaga qo'l qo'yadi-da. Ularni hamma loyihalarda, o'g'irlik loyihalarda o'zlarini qalqon qilib turib, qo'l qo'yib turib pullarni o'zlariga yordam beradi. Shuning uchun ham bu narsalarni ochish kerak. Ya'ni bu sotqinlik, xoinlik tufayli mana shu ahvolga tushyapti. O'shaning uchun gazimizni boshqalar yoqyapti, o'zimizda yo'q. O'shaning uchun ajdodlari bu sivilizatsiyaning asoschilari bo'lganlarni bolalari, ya'ni jahon bozorining intellektual rastasini egallaganlarning avlodlari bugun o'zbeklar, tojiklar, boshqa xalqlar boshqa joyga borib
kullik qilyapti, ya'ni jahon bozorining prostitutka va qullik rastasini egallatyapti. Mana shu haqida gapirish kerak. Buning asosiy ya'ni bu tizimli muammo bo'lib, uning fundamental sababi bu xoinlik, xoinlar egallagan boshqaruv deyish kerak. Tizim deyish kerak, tizimga qarshi gapirish kerak. Bu tizim hech qachon chalachulpa, ha, davayte mangu berdimi, ha, Temurmi, luboyini qilaveraylik demaydi. Aynan xalqning, mana sening qahramoning oilasini ham o'ldirdi, o'zini ham o'ldi, hech narsaga erisha olmadi degan xulosa qilib, sindirish, irodasini sindirish. Hech narsaga kurashma deb. Bu yoqdan Muhammad Ali ishon qilib chiqadi. Mana birovlarning kamchiligini gapirmagan bunaqa bo'ldi. Birovlarning kamchiligini gapirgan bunaqa bo'ldi. Yoki masalan, roziyallohu anhu birovning kamchiliklarini gapirdim, tilim buni. Kamchiliklarni gapirma, jimgina qulligingni qilaver deyapti. Mana gap qayerda Jahongir aka. Lekin qisman to'g'riladingiz, qolganini ham to'g'rilang. Salomat bo'ling.